Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Salom do'stlar, xabaringiz bo'lsa, hozirda O'zbekistonning professional futbol ligasi bo'lib o'tmoqda. Unda bizni ko'plab qiziqarli va ajoyib futbol uchrashuvlari kutmoqda. Agar siz sevimli jamoangizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, o'yinlarni tomosha qilish paytida hissiyotlarni qo'shib va shu bilan birga pul ishlamoqchi bo'lsangiz, men sizlarga forrabbit.com litsenziyalangan bukmekerlik idorasiga garovlar qo'yishni maslahat beraman. Nima uchun forrabbit? Forrabbit tadbirlarning eng keng tarkibiga, men ko'rgan eng yuqori koeffitsiyentlarga va tezkor to'lovlarga ega. Ayniqsa siz uchun forrabbit futbol mutaxassislari 2021 yil iyul oyi oxiri avgust oylarida bo'lib o'tadigan O'zbekiston professional futbol ligasining eng yorqin uchrashuvlari taqvimini tayyorladilar. Agar sizga qiziq bo'lsa, videoni to'xtatib, ushbu ro'yxatni tekshirishingiz mumkin. Oxirgilardan bo'lsangiz ham, o'zingizni sevimli futbol jamoangizni forrabbit.com sayti yordamida qo'llab-quvvatlang. Buning uchun mana shu video kommentariyasi va opisiyasi da turgan silkani bosib, forrabbit.com saytidan registratsiyadan o'tib, kafolatlangan 100% lik 2 million so'mgacha bo'lgan depozitlarni yutib olishingiz mumkin. forrabbit.com bilan o'ynash va katta g'alaba qozonish vaqti keldi. Hammaga omad. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Sirojiddin media kanali. Hurmatli do'stlar, mana ozroq lavhalarni ko'rdinglar, o'sha janjal bo'lgan lavhani ko'rdinglar. Demek bu Yuqori Chirchiq tumani, İlk Ota qo'rg'oni, O'zbekiston ko'chasi 34-uy yoni, 34-uy, ya'ni o'sha oshxona bo'lgan Tata degan nomlanadi. Oshxonada bo'lgan voqea, bu yerda o'sha oshpaz yigit, ya'ni shashlikchi yigit, kaboblar qiladigan yigit va shu yerning mahalla raisi o'rtasida bo'lgan janjal. Va uchinchi odam ham bor u yerda, bu o'sha mahalla raisini farzandi o'rtasida janjal kelib chiqqan. Demak, bu yerda videoda ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'sha kafeni, o'sha oshxonani ertalab soat 7 lar atrofida bo'lgan bu voqea va voqeada mana o'zingizlar ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, reklamli roliklar bo'ladi. Reklamli ko'pchiliklar roliklar emas, o'sha bannerlar. Bannerni ertalabdan ko'pchilik ko'rsanglar kafelarda, o'sha oshxonada yo boshqa somsaxona shunga o'xshagan joylarda ko'chani yo'lni bo'yiga qo'yib qo'yishadi. Bu narsani ko'chada yursak ko'p kuzatamiz. Lekin endi bir narsani aytishimiz kerak, qonun bo'yicha bular o'zi mani bilishimcha mumkin emas. Lekin ko'chada hamma qo'yadi, bitta bular emas, ko'p ko'rsangiz reklamalar qo'yiladi. Va bu opa mahalla raisi Nasiba opa, Nasiba Pasmadiyarova ilk ota mahallasining raisi chiqib olishini buyurgan. Mana bu yerda ham ko'rinib turibdi. Qaraganingizda bu yerda keyin qandaydir gap o'tganmi, janjal boshlanib ketdi. O'sha yerdagi bannerlarni
uloqtirishni boshlashdi. Mana bu o'sha Nasibaning o'g'li ismlari Erjan ekan. U bola o'sha ichki ishlarda ishlaydigan bola ekan bizning ishchimiz bo'yicha. Demak, ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda qanaqadir o'sha bir-birini turtishyapti. Asosan endi bu yerda ko'rishimiz bo'yicha o'sha opa ko'proq hujum emas, o'sha agressivni harakat qilyapti. Mana bu yerda o'sha bannerlarni ham otib yuboryapti, olib uloqtiryapti. Va undan keyin mana itarib har xil ishlar bo'lyapti. Menimcha bu to'g'ri kelmaydigan narsa. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. O'sha yerdagi bola yigit, baquvvat, go'vdali yigit bu yerda o'sha oshpazni o'sha yelkalariga shu urayotgan bo'lmasa ham qattiqroq o'sha nima qilyapti. Mana bu yerda yana keyin undan keyin tortishuv yana davom etyapti va ikkinchi kamerani ko'radigan bo'lsak, ikkinchi kamerada mana opa itarib kiryaptilar. Mahalla raisi o'g'li mana o'zingizlar ko'rayotgandek tortyapti bu yoqqa. Undan keyingi voqealar hozir juda odam achinadigan, afsus deydigan vaziyatlarga olib kelyapti. Demak, uchinchi vaziyatda mana kirib o'sha opa mana eshitasizlar. Baqirtirmagan o'ldirib qo'yaman degan gaplar bo'lyapti. Sizga yomon gapirmadim deyapti. Mana bu yerdan ko'ramiz. Bu 3-chi xona mana ko'rsanglar bo'ladi. Ozgina u tomondagi ovozlar ham eshitilgan. Qo'llaridan itarib tortyapti. Mana keyin undan keyin o'sha qandaydir qo'lida narsalar, buyumlar olyapti, o'sha temir buyumlar. Bu bola o'sha opani o'g'li. Так, demak, mana shunaqa voqea bo'lgan. Undan keyin biz o'sha oshpaz bola bilan keyin borib suhbatlashdik. Bizga o'sha xo'jayinlar tomonidan, o'sha kafening xo'jayinlar tomonidan bizga chaqiruv bo'ldi. Mana shunaqa endi ularni aytish bo'yicha nima xohlagan ishini qilaveradimi? Kelib, bannerlarimni otib, xolisa ishchilarimni urib ketaveradimi degan ma'noda gapirdilar va videolarni ko'rsatdilar. Va undan keyin biz u bola bilan suhbatlashdik. O'sha suhbatni hozir ko'raylik. Men Jaloliy Murodjon. Shu Ikotada joylashgan Tata milliy taomlar choy kafesida ishlayman. Ertalab 7:00 kelganimda afishalarni olib chiqib qo'ydim. Shu bilan keyin son sotayotgan joyimda bir ayol kelib menga baqir chaqir qilib afishalaringni oldi, menga baqir chaqir qilib ketdi. Keyin men afishalar oldiga borib afishalar olganimda o'g'li kelib o'g'li afishalarni otib, men korrupsiyada ishlayman, seni qamatib olaman, u yoqqa olaman deb meni bug'ib, urib, tepib ichkariga olib kelib, vidkalarni olib, meni tiqmoqchi bo'lib, shunaqa qo'rqitib, meni ertaga qamatib olaman, seni ertaga kelib gaplashaman, sen bilan deb meni qo'rqitib ketdi. Hozir u ayolni taniysizmi? Yo'q, u ayolni tanimayman. Mana shu mahalla komitetida ishlayman dedi. Keyin nima bo'ldi? Keyin mana shu yoqqa mana urib, ona bola ikkalasi ichkariga olib kirishdi mana u yoqqa. Olib kirdi u yoqqa.
Bu yerde ne oldu? Ben meşhette bitkileri alıp, ben vurup, şu kollarımı kayırıp, buğup, ben çıkıp yetiştim. Şunu da okuyun, yine. Vurup, bak ya. Götürüz, çıkıp yetti. Kana kadar çarakat aldınız mı? Ne oldu? Şu kolum var, değil mi? Şu. Kol, ye kattı, kayırıp, ne oldu? Günden beri işliyimiz duvar tutuyoruz. O ay oldu, o kapanı tanıyor mu diyorsunuz? Yok, görmeyen mi? Görmeyen siz. Görmeyen siz birinci madde görürsünüz. Birinci madde görürsün. Belki ondan aldığın kana kadar kanflikti var mı? Yok, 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 yo, hiç kana kadar. Bir tane geçin hakik ettim. Bir tane geçin hakik ettim. Şimdi ne kılmak siz şimdi? Şu kollarımı kayırıp, onamda sokkenleri yana kısım. Cevap versin. Oğlu dediniz, oğlu yine bir tane adam, erkek kişiyen var iken. Oğlu. Şu videoda yan gördüm, vilke götürdüm. Vilke götürdüm, ben hem de vilke aldım. O adamı yan tanımıyorsunuz? Yok, tanımıyorum. O karpçede işliyim ben, oğlum ben, ya bir aldım ki. Tıkamet var hemen, sana öbürüne sakladım. Bakır çakır kıp. Ben şu cahide bulgum. Ben şu cahide bulgum. Ne satarsınız? Şaşlı satalım. Şaşlı tayarlıyız. Şaşlı tayarlıysanız, şundan cancel çıkıyor. Şundan cancel. Az şimdi... Yani üstten şey arizi yazmak mı siz? Ha arizi yazdım. Şuna kadar yapma. Demek bana aşpaz yapılarını işti yapsalar, iştiler. Aşpaz yapıdan bana özüyle kulağısı çıkarsıyla bulardı. O şey ben işlemediğim yok. Kelip menge o şey kullarım kayırıp. Çünkü o şeye menge tanca rahat yetkilişki hareket kıldırdım. Haydi yaptı. Keyin ben ondan keyin o'sha uchastka o'yiga chiqdim. İlk Toshkent viloyati, o'sha yangi İlk Ota qo'rg'oni, İlk Ota mahallasi uchastka o'yi bilan gaplashdim. Gaplashganimdan keyin ular aytdilar, qurbonlar ismi. Biza o'sha zaiflikni yozmoqchi ekan deganimda, o'shanga menga aytdilar, siz bilan o'zingiz bilan gaplashsak bo'ladimi dedi. Gaplashdik o'zi bilan, chiroyli muomalada gaplashib. O'sha opa bilan xolasiz gaplashinglar nima bo'lgan ikkinchi tomonni ham eshitdik dedim. Va o'sha opani o'sha qaynonalarini uyiga bordik. Va ular menga aytib berdilar. Men o'sha kuni o'sha sanobarob aytishlari bo'yicha o'sha kuni ertalab qaygadir majlisga ketayotgan joyimdan menga shuna qo'ng'iroq bo'ldi. O'sha qaynonam olamdan o'tganligi to'g'risida. Shunga juda asabiy kayfiyatda qaytayotganda o'sha yana banner nima bo'lib chiqib qoldi dedi, bannerini oldib o'shani aytdim, chunki mumkin emas, ham kirilchada qo'yilgan yozuvlar hozir lotinchaga o'tkazish kerak. Men oldin ham aytganman bir necha marta aytganman, lekin ishimni menga nima qilishmayapti, menga quloq solishmayapti, mahalla komitetligimdan ham nima qilmayapti, ular ham meni haqorat qildi deb u bolani aytyapti. Va o'shandan keyin to'g'ri men o'sha yerda unaqa qilishim kerak emasdi, lekin o'sha yerda asab bo'lib, bu yoqda qaynonam olamdan o'tgan. Shunga shunaqa bo'ldi. O'g'lim keyin chiqib qoldi dedi. Va menga o'sha haqorat qilgani uchun o'g'lim ham keyin bu bolaga nima qildi o'sha unga ham qo'pol munosabatda bo'ldi deb aytdi. Endi ularni aytish bo'yicha shunaqa. Lekin shu video oxirgi videoda ko'rganimizda u bola tomonidan unaqa haqoratli so'zlarni eshitmadik. Naborot bu yoqda opa va o'g'li boya aytdim. Ichki ishlarda biz ularni aytish bo'yicha ichki ishlar o'sha tezkor qidiruv bo'limida ishlaydigan bola ekan. Shuning uchun nima desak bo'ladi endi. Men endi u opani ham masalan bilmayman, lekin haqiqatdan ham onalari o'sha qaynonalari olamdan o'tgan ekan. Biz borganimizda ham ko'rdik, haqiqatda u gaplari to'g'ri. Endi bu yoqda boshda audio video bo'lgan, audiosi bor, endi nima gaplar bo'lganini bilmayman, lekin ularga ham bularga ham men ishonishga haqqim yo'q, chunki xolis bo'lishi kerak. Va opa bilan xolisa syomkaga o'sha videoga olib o'sha gaplaringiz bo'lsa ayting desam, yo'q hozir unga nima desa bo'ladi, hozir ko'nglim ko'tarmaydi dedilar. Va lekin noto'g'ri ish bo'lganini aytdilar, keyin undan keyin o'zlari bilan ham gaplashdi. Lekin
bizga murojaat qilganlar baribi bizga qonuniy chora ko'rishini xohlaymiz deyishdi. Shundan keyin mana video chiqazyapmiz. Demak, shu voqea bo'yicha Yuqori Chirchiq tumani ichki ishlar prokuraturasidan haqqoniy qonun bo'yicha chora ko'rishingizni so'raymiz. Biz hozir nargi u tomon yo bu tomon bo'lishga haqqimiz ham yo'q. Shuning uchun lekin yana bir narsani aytay, mahalla raisi baribir o'zini bosishi kerak. To'g'ri, hammamiz ham odammiz, odamzodmiz, har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Qo'shxondan chiqadigan keyin bu yoqda farzandlari ham o'sha Tembo'li ichki ishlarda ishlaydigan odam ekan aytishlar bo'yicha. U inson ham bular chunki Tembo'li o'sha tezkor qidiruv bo'limida ishlaydi deyapti. Bunaqa o'zini tutish kerak emas, chunki davlat odamlari, davlat ishlaydigan odamlar. Endi to'g'ri aytdi, formada emas edi, o'sha oddiy grajdanskiy nima deydi. U endi opa ham aytayaptilar, meni yonimga olish uchun shu narsani qildilar. Shu harakatlarga bordi deyapti. Shuning uchun hozir menimcha adashmasam u bola ariza yozgan, o'sha uchastkoviyga ariza yozgan, o'sha kafening egalari ham ariza yozib berishgan, hozir bilishimcha. Shunga ular aytayapti, bizga hech nima xohlamaymiz, faqat shunga qonuniy chora ko'rishingizni so'raymiz deb o'sha kafe rahbariyati aytayapti. O'sha choyxona, oshxona rahbariyati. Shuning uchun biz ham shu haqiqat tarafdorimiz, kim bu yerda o'sha ekspertlari bo'ladi, o'sha videolarni ham ko'rdinglar. Shularni ko'rib, xulosa chiqazib, kim bu yerda aybdor, keyin ulardan ko'rsatma olib, shu bo'yicha qonuniy chora ko'rishingizni so'rab qolamiz. Masalan, mani niyatim shu, kimdir yonini olib, yo buni nima qilish. Va bunaqa biz O'zbekistonimizda bunaqa janjallar bo'lishini xohlamayman va o'sha mahalla raislari ishtirok etadi. Ayniqsa o'sha mahalla raisi va ichki ishlar xodimi, agarda to'g'ri bo'lsa shu gapda, ichki ishlar xodimlari bunaqa ishlashi kerak emas, bunaqa o'zini tutish kerak emas. Mani niyatim shu. Mani huquqiy bahoni o'zingizlar berishingizni so'rab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video kommentariyasi va opisaniyasida turgan silkani bosib, forrabit.com saytidan registratsiyadan o'tib, kafolatlangan 100%lik 2 million so'mgacha bo'lgan depozitlarni yutib olishingiz mumkin. forrabit.com bilan o'ynash va katta g'alaba qozonish vaqti keldi. Hammaga omad.